Assalomu alaykum skuter quvonuvchilari, skuter ishqibozlari. Xudo xolasa biz navbatdagi kapali variantlarimizni, 300 kiloli modellarimizni har xilidan eng full emas, eng zo'ri, hamma komplementi bor. Kapali variantimizni ixchamgina tritsiklimizni qora seri rangidan, bortdan tashqariga chiqqan balonlari ko'rishingiz mumkin. Akkumulyatorlari 5 ta 39 amperli akkumulyator, yuk ko'tarishi 200 kg. Bitta to'liq zaryadda 50, 60, 70 km masofani bosib o'tsangiz bo'laveradi. Har bittasini bittadan kelishim olib chiqib ko'rsatib beraman. Ko'rishingiz mumkin. Tormozlarda ham parkovka rejimlari bor. Ularni tugma orqali parkovkadan chiqarib, bemalol vaqt tortib, rushnolari bor, rushnolarni tushirib, bemalol yursangiz bo'laveradi. Endi buni seri rangidan ko'rishingiz mumkin. Seri rangi. Endi o'zini cho'ntagidan shu spravkalari bor. Xitoy bilan kolaboratsiya qilingan. Ko'rishingiz mumkin, orqalari ham yopiladi. Orqasida setkalari bor. Juda qulay, ixchamgina, orqalari yopiq. Setkalari bor. Orqalarida xarajat solib kelsangiz bo'laveradi. Taylari ham sondiqcha bo'lib ochiladi. Akkumulyatorlari maytda, miyalari mingga ming qilib ishlangan. Tablolari original tabloda. Ko'rishingiz mumkin. Sizlarga to'liqroq ma'lumotlarni narxlari bilan aytib o'tib ketaman. Xudo xolasa mana parkovka rejimlari bor. 3 ko'rsa harakatlanadi, zaryadlarni ko'rsatib turadi, voltnigacha ko'rsatib turadi, tormozlari kasalgacha aytib turadi. Bakovoylari, atroflari yopiladi. Eng qizig'i, qishda ham bemalol minib kelsangiz bo'laveradi. Kichkina bola atrofi ochiq emas, qishda ham atrofini yopib, bola chaqalarni bog'chaga, baqa borgani albatta qulay. Bog'chaga ham mashinada bolalarni tashagani Damas'ga masalan, mashinaga ham pul berasiz, munchaga olib boradi. Oyga hisoblaganingizda ham ancha ish ketadi. Buni bizdan faqat naqd savdoga optim narxda bemalol o'zimizdan xarid etib ketishingiz mumkin. Xolasiz qorasini, xolasiz serisini. Manzilimizni aytib o'tib ketamiz. Farg'ona shahar Quva tumani, sentrdan Tolmazorga chiqib ketishda, Jome Abu Hanifa masjidiga yetmasdan chap qo'lda joylashgan. 700 metr yurasiz sentrdan. Xudo xolasa kimga lokatsiya yozib bersa, Telegramdan tashlab beraveraman. Qora rangi, seri rangidan bor. Hamma yo'qlarni ko'rishlaring mumkin. Aylantirib ko'rsataman. Menga qiziq tomoni balonlari katta qilib ishlangan. 3-yo'lga 10. Oldi jiks tormozi bo'ladi. Qo'lda ham tormozlari bor. Oyoqda ABS tormoz. Orqasi birdaniga o'xshaydi. Patologlari, old aynaklari, dvorniylari ishlaydi. Fanarlari, neobishni pavrutnilari, led faralari 3 tali qilib ishlangan. Yo'lingizni yorqin yoritib beradi. Ayollarga ham ixchamgina zo'r, ranglari ham o'ta chiroyli, qulay. Endi yuk ko'tarish aytganda 200 kg nimaga desangiz, menga yoqqan tomoni ixchamga yarashi ko'proq kilometr yurishi. 39 amper. Mana bitta o'zim yo'qtiraman, ikkishini bemalol harakatlantirib olib ketsangiz bo'laveradi. Bundan ham kattalari bor. Kattalarni albatta video qilamiz. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta like bosib, obunani bosib ketishingizdan chiqmasin. Sizlar obuna bo'lib qo'yinglar. Shuncha qo'llab-quvvatlab tursanglar, sizlarga yangilik aksiyalar qo'yishda davom etamiz. Bularimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini ayt, ko'p gapirmasdan deganlarga $850 kelib bemalol xarid etib ketishlaring mumkin. Albatta dastavkamiz mavjud. Mijoz bilan kelishilgan holda bemalol telefon qilinglar. Dastavkalarni ham yo'lida qilib chiroyli qilib beramiz. Endi buni 300 kiloli modellar so'rayotganlarga eng baquvvati, eng zo'ri amortizatorni qarang, baquvvatligini. Mana salkam bilagimda amortizator. Men baquvvati, men sizga buni amortizatorida farqlab beraman. Ko'pchilik bu joyda arzon ekan deganlarga qarang. Bu amortizatorni ko'ring. Bu amortizator prujina qo'yib aldab qo'ygan mana. Amortizatorni ko'ring, tipi barmog'i bilan bir xil. Endi bu amortizatorni ko'ring. Yonma-yon qo'yganda ancha katta qilib ishlangan. Ko'rishingiz mumkin. Eng full, xudo xolasa. Aytganimdek, hamma yo'g'i bor. Ranglari qora, ko'k, seri ranglaridan bor. Cheklangan, hammamiz ulgurib qolamiz. Sezon kelib, yukka ko'pchilikda moli bor. Mana ro'zg'orda ko'pchilikda mol bor, qo'y bor. Bularda albatta ro'zg'or bopini oqtarib, yem toshigani, o't toshigani, hamma ro'zg'orga boplarini oqtarganlarga oldi aynaklari katta, kolonka maytafonlari bor. Bittasini olib chiqib men ko'rsataman hozir. Qarang, hamma yo'qlari bor. Qorasini olib chiqay, jentrasini. Qora jentrasini olib chiqamiz. Bakovoylari ham bor. Bakovoylari komplektida qo'yib beriladi. Oyoq poliylari, tormozlari qarang, bitta parkovkasi ham bor. Bitta ochasiz, ochiladi. Buni bitta olib chiqasiz. Ko'rsa qilmaydigan dugalari ham bor. Oldi jiks tormozli, sakadiskali, akrushkalari kattasidan 350 ga 12, 3.0 bas, 350 ga 12 qilib ishlangan. Oldi jiks tormoz aytganimdek, qanotlari temirdan, tumankalari to'tda. Hamma yo'qlari bor. Avariyniy sistemalari bor, qo'sh signallari bor, ruchnoylari, palishniy sistemasi bor. 300-350 kilo yuk bilan bemalol любой tipalog'ingizga og'ir yuklarni olib chiqib ketsangiz bo'laveradi.
tejamkor, motorlari tejamkor qilib ishlangan. 1000 motor miya, 6 ta 39 amperli akkumulyator. Xolasiz 6 taligini, xolasiz 5 taligini ham chiroyli qilib kelishtirib beraveramiz. 5 talikni oldi ayni kichkina bo'ladi, e'tibor berib qo'yamiz. Kommunikatsiyafonlari hamma yo'qlari bo'ladi. Akkumulyatori 5 ta bo'ladi. 6 talik bilan 5 talikni raz'yomida farq qiladi. Kilometr uncha ko'p farq qilmaydi. Tortishi, yuk bilan tortib ketishi yaxshiroq bo'ladi. 6 talik baquvvatini minaman degan akalarimizga narxini albatta cho'ntak bom narxlarda necha bilan $800 dan qo'yib yuboramiz. $850 sotishyapti. Eng zo'rida mana. Oldayni kattasi, albatta ko'krakni to'sadi, ancha-muncha shabadadan kasal bo'lmaysiz. Tumankalari bor, dugalari bor, oldilari, balonlari o'ta baquvvatidan ishlangan. Mana ko'ring, hamma yo'qni gapirib o'taman. Xohlasangiz kelib ko'rib, minib ko'rib olib keting. Mana shuncha video qilyapman. Mana har xilidan bor, mana ko'ring. Pakrushkasi eng baquvvati, tikondan ancha-muncha mensimaydigani. Diskalari saka diskali bo'ladi. Oldi, orqa saka diskali. Ranglari ham qora ranglarda, kalpaklari bor. Ko'rishingiz mumkin. Buni base kamera emas, bu kamerali bo'ladi. E'tibor berib qo'yamiz. Base kamera bor, kameralisi bor. Tayyor kamera qo'yilgan. Eng baquvvati, ikki yonda eshiklari bor. Mana eshikni ochasiz. Hojona chiqadi. Bitta aylantirib kelaman bo'ladi. Yonida 2 kishini, 3 kishini nevaralar tushib ketmaydi, yiqilib ketmaydi. Buni kichkinaroqlari bor. Nevaralar o'tiradi, bitta pastroq. Bu chuqurroq bo'ladi. Nevaralarni to'shak solib o'tkazsangiz bo'ladi. Orqada xarizat suyuni joylari ortib qoladi, 50-40 cmlik. Orqalari ham ochiladi, ikki tomonda eshiklari bor. Pоворotniklari ham o'ta chiroyli yonadi orqalari. Ko'rishingiz mumkin, stoplari, patfarnilari bor. Eng zo'ri, eng baquvvati bekari. Xizmatingizni qiladigan. Tablolari ham original tabloda, telefon postavkalari bor. Kommunikatsiya, mana avariya sistema. Shu telefon postavkalar zaryad oladi tagida. Signallari ham baquvvat signaldan qo'yilgan. Tablolari kompyuterda ham kalib yursangiz bo'laveradi. Tablolar original tabloda voltini kasandan turadi. Kilometrlargacha aytib turadi. Bitta o'chiryoqsiz, ya'ni yangilanib tablo yuraveradi. Xudo xolasa, ko'rishingiz mumkin. Buni rangini aytgandek narxini $800 dan $780 dan 5 taligini chiqarib beraveramiz. Ranglari har xilidan bor, bemalol o'zimizga aloqaga chiqa olasizlar. Endi buni kichkinarog'ini stakanchi modellarni oqtarayotganlarga $690 dan hech kimda yo'q narxda stakanchi modellarimiz. Oldi jikli amortizatorlar prujinali qilib ishlangan, oldaynilari bor, kommunikatsiyafonlar bor. Aytganimdek, 200 kg, 250 kg yuk olaveradi. Bir tomonda eshiklari bor. Mana bir tomonda eshiklari. Endi ochib ko'rsangiz bo'laveradi. Spintvaydan akkumulyatorlar 539 amperlisi bor, 22 amperlisi bor. 22 amperlisini $640, $690 ga 39 amperli qo'yib beriladi. Bemalol akkumulyatorni tekshirib, borganda qabul qilib, keyin pulni naqdana berishingiz bo'laveradi. Hech qanaqa aldo, ishonchli tovar, xizmat qiladigan, duo qilib qo'yadigan tovarlar bemalol o'zimizga aloqaga chiqarasizlar. Biz sizni aldamaymiz, akkumulyator qo'qon yoki u narsa itarib tiqib olmaymiz. Bemalol Xitoy original akkumulyator tekshirib, ustalaringiz bo'lsa tekshirtirib, skuterda xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz kelib olib keling, xohlasangiz borganda tekshirtirib oling. Albatta ko'rganingizdek, keyingi yumshoq modellarimiz. Juda yumshoq bo'lgan 150-200 kilogacha yuk oladigan eng yumshoq prujinali modellarimiz. Bularimiz risolli bo'ladi. Bunimiz qarang, prujinali. Yengil, xudo xolasa maza qilib minaveradilar. Balonlar bortdan tashqariga chiqqan, uchuv nurga 10 qilib ishlangan. Shu baquvvat ko'rishingiz mumkin. Shiroki qilib ishlangan, o'ta chiroyli patfarninglar, led faralari yo'lingizni yorug' qilib beradi. Led faralari ham bor, pоворotniklarini ham ishlayveradi, parkovka rejimlari bor. Hech joyda gazushkasi ishlamaydi avtomatik. Oldida bemalol kengina o'zi ketib, oyoq tormozlari ham bor. Orqada nevaralarni bog'chaga tashagani juda qulay model, yumshoq modellar. Ichi ham og'rimaydi. Shu suprafiyalari bor. Ko'rishingiz mumkin, yana bitta bola odam sig'dirsa bo'laveradi. Kattalardan 2 kishi, bolalardan 3 kishini bemalol olib ketaveradi. Kaltlari pultda ham harakatlanishingiz bo'laveradi. Akkumulyatorlar 5 ta 20 amperli, bitta to'liq zaryadda 50-60 km masofani bosib o'taveradi. Motorlar 8 ga 8 vatt qilib ishlangan. Aytganimdek, saka diskali, balonlari kattasida. Mana baloni kichkinasida, mana farqiga boryapsizmi? Ikkita. Buni narxini 7 million qilib beramiz, buni narxini 7 million 400 qilib beramiz. Qora seriya ranglarda bor. Buni narxi mana shuna 60-20 amperli, 5 ta 20 amperlidan. Baloni kichkina xolos, hech qanaqa farqi yo'q. Motor quvvatlari ham bir xil. 7 millionga 7 million 400 ming so'm. Albatta, skuter quvvati narxlar optim narxlarda bor. Arzonroq bering deganingizga, sizga sifatini o'zgartirib 7 milliondan buni ham chiqarib beraveramiz. 6 million 800 dan, 6 million 700 dan qilib beraveramiz. Bemalol chiqaringlar, ishlaringni albatta chiroyli qilib bitirib beramiz.
Sifat bo'yicha adashmaydigan eng yaxshisi faqat skuter quvvada bo'ladi. Sifatlisini, puliga yarashasini faqat sizga skuter quvva, skutershunos albatta ulashadi. Manzilimiz Farg'ona shahar Quva tumani. Oxirgacha ko'rganlarga rahmat kattagan. Albatta, oxirgi yana bitta modelimiz, yumshoqroq model so'rayotganlarga $700 dan eng full 8400 dan eng full orqalari sondiq bo'ladigan, orqalari 1 metrlik qilib ishlangan, yurish kilometrlari 70 kilometrgacha masofani bosib o'tadi. Nimaga desangiz, 5 ta 39 amperli akkumulyator qo'yilgan. Bunga 20 amperli bo'lsa, bunga 39 ga qo'yilgan. Yuk ko'tarishi 200 kg, yumshoqligi vobshe gap yo'q, prujinali bo'ladi. Balonlar bortdan tashqariga chiqqan, saka diskali, orqasida sekkalarigacha bor. Ko'rishingiz mumkin. Oldi ham keng qilib ishlangan. Oyoq tormozlari, kolonka magnitofon tablolari original tabloda. Oldi jiddiy tormozli bo'ladi. Hamma model, hamma mujassamning shunda joylashgan. Xudo xolasa buni narxi 8400 qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rganlarga, like bosib, obuna bo'lib ketganlarga kattakon rahmat. Videoni ulashib, skuter olmoqchi bo'lgan tanishlarga jo'natib qo'yishingizdan chiqmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.